Buningdan keyin men sen ustoz bo'ldim. Siz shogird qabul qilib boqqanmi? Bu mening birinchi qitim shogird qabul qilishim. Shunga sana muloyimroq bo'lmasam bo'lmaydi. Ammo bir-birimizga moslashishimiz kerak. Ko'proq yo'l ko'rsatarsan. Bu ataman acaba meni tarbiyalashga mushundaq aql to'liq yetilmagan odamni avatganmidi? Yura, u shang cho'qisiga boramiz. Men u yerda sening yotog'ingni o'rinlashtirib qo'ydim. Hay. Bunda xalmaganda qiyofatda mangmisanchu. Sening yilqa kavr turqing bilan faqat maskanmaydi ekan. Va, ma 100 yoshli qiyri xotinning 12 yoshli go'daki deyotgan gapini qara. Men sana madad beryapman. Nimadan ansiravatsan? Rostini aytsam, mening sehrli xususiyatim bilan rostla tavlana olamanmi? To'la ruhingni tushirma. Yilqi sarang ataman seni menga topshirgan ekan. Qandaqla qilmay seni tarbiyalab chiqishim kerak. Sening o sehrli xususiyating mening oldimda hech gap emas. Tushundingmi? Men shundoq bo'lsa degan umidda. Undaq sizga bir qatam ishinay. Ismim Wanglu. Ko'proq ta'lim berasiz. Mening ismim Wangwu. Buningdan keyin sana ustoz bo'ldim. G'ayrat qil, yo'lga chiqdik hamsa. Men bilan Wushan cho'qqisiga qayt. Qolgan gapni mengash paranglashimiz. Xislatlik shamshar teg'ini Sangshi aymog'ining eng mo'jizalik tuprog'i deyishga bo'ladi. Yiroqdan qarasa faqat birla cho'qqidek ko'rinadi. Amaliyotda 12 cho'qqidan tashkil topgan. Har bir cho'qqini avliyolik yo'liga yetishga eng mos joy deyishga bo'ladi. Bu 12 cho'qqining ichida Xinjin cho'qqisi, Tongming cho'qqisi, Piaomiao cho'qqisi qatorliqlar hammadan xislatlik albatta darajasimi yuqori. Wushan cho'qqisi bo'lsa ikkinchi o'rinda turadi. Ammo u yerda hozir ikkimizdan boshqa odam yo'q. Shunga bu yerda sening xohlagancha mashq qilishingga sharoit hozirlangan. Nima? Tağning ustidagi o't-chopni damsan? Bir necha yil burun qarzlarni to'layolmay tog'dagi o't-choplarni o'rib pulga aylantirgan. Keyin u yerga qayta o't terishga kimning cho'lisi deysan? Ish qilib yana 4-500 yilda qayta o'sib chiqadi. Aldirmasaqmi bo'ladi? Yo'q gap. O'zlarining yerlarini ishda usta qilib etib yana ishni bo'lmaydi davatqinini. Yetib keldik. Mana bu mening sariyim. Qahla oddiy nima? Ammo har qancha shamatlik bo'lsa-mu, mushu ayollar bo'ladi ekan, yana shundoq bo'lib qoladi-ku deyman. Endi sana o'zimni rasmiy tanishtiray. Hozir xislatlik shamshar mazifida jami 10 oqsoqol bor. Men shularning 5-chisi. Ish qilib pek tuvan emas. Bugun mashq qiladiganimiz o'zim ijod qilgan tangdashsiz gumpa. Ijod qilgan? Ustoz, sizning mahoratingiz qandaqroq? Meni jindan desang bo'ladi. Qo'rqib ketgansiz. Shundoq. Sizning shunchalik tuvan turgan yerda boshqalarning zodi qandoqdir ansirayapman. Haqiqiy avliyolarni sanab kelsak yuqoridan tuvanga sanaladi. Ya'ni yilqi sarang ataman 4-bosqichdagi iloh. Boshqalar bo'lsa 5-bosqichdagi Yuanying atamandan boshqa hech qanday iloh yo'q. Buni o'ylasamda yuzimiz to'kilgandek his qilaman. Ammo jindan degan 6-darajadami tuvan tursa, asli yuzini to'kadigan o'zingiz. Mana bu hujra sening yotog'ing. Qandaq? Yomon emasmikan? Bo'ldi berib tomoq yeydi. Bugun men mehmon qilaman. Bugun? Acaba ertadan boshlab o'zimni kuchli taynamdiman? Xotirjam bo'l, bu yerda nismochami bo'lmag'ini bilan, ammo yo'q to'shqan yo'q to'xo deganlar oz emas. Siz meni yavoy odam qilib chiqmoqchimi? Bugungi avliyolik ko'tarilish yig'ilishidagi ishni oldinglarmi? Nayt talantli birisi qabul qilinibdimish. Biroqlar haqiqiy varislikka tanlanibdi. O 5-ustozg'u. Ha? Uning kaynidagi hiriq shogird o'xshamamdi. Mazhab oqsoqoli bilan haqiqiy varisning nima qilgani bu? Ulardek yuqori tabiqadagilar yot mazhabdagilarning oshpazida nima qiladigandu? Qur'onlarning turmushini o'rgangili kelgandi. Ular barangi qalamchisi buyuribdi. Ular tehi turib qalamchisi yemaydi ekan. Cho'q ishiltish mahoratimi nihoyat ustunkan. Tomoqni nihoyat o'zgacha yeydi ekan. Bundaq boshqalarning diqqatini qo'zg'ash boshqacha payza bo'ladi ekan juma. Mehmon qilaman degini boshqa mazhabning oshpazligi berib baxtsiz tomoq yeyishganda, mush qilinlik uchun bo'lsa-mu, sizning shogirdingiz bo'lishga roziman. Uxlashga oldirmasang-chu, kichik sinoq qilaylik. O'lgur, sizlarning mazhabinglarda taqkashlik takrormi bormi? Mazhab busig'isidan atlagankansan, albatta sening 10 ming yil burun orqada qolgan biliming sinalmaydi. Bu savollarning qilipi necha yuz yillik izdinish orqali barliqqa kelgan. Shunga xotirjam ishlagin. Bu soltekning sual ishlash sur'ati va to'g'riligi haqiqatan odatdagi odamdan besib tushidi ekan. Farishtalarning bilimi uning oldida hech nima emas ekan. Ismi jismiga loyiq sehrli yettizning tangri ekan. Seningcha avliyolikqa yetishda nimani qo'g'lishimiz?
meningcha bu bir xil noyat hayajonli tuyg'u. Ko'nglimdagini topding. To'g'ri emas. Bundaq tetiqsizlik bo'lsa qandoq bo'ladi? Yana o'ylab baqa. Amisa uzun umr ko'rish uchun. Hozirgi avliyolar ichidagi eng uzun umr ko'rgani Koinlon teg'idagi Shimoliy qutb oqsoqoli. Ya'ni 3590 yoshga kirdi. Uning asosiy roli bo'lsa ko'rgazma qilinish va boshqalarning uni tadqiq qilishiga moslashish. Seningcha bu azobli emasmi? Amaliyotda bu savolning to'g'ri javobi yo'q. Meni ahmoq qilib otamsiz? Mening demoqchi bo'lganim, sening avliyolikqa yetishdagi maqsading mayli nimala bo'lsin, sen faqat uni reallikqa aylantirishda eng asosiy shartdan birini o'rinlashing kerak. Ya'ni texmi qaysar, texmi mustahkam, texmi qattiq bo'lishing kerak. Ustoz gapga diqqat qiling. Menda kichik bola bunday gaplarni qilsangiz qanday bo'ladi? Demoqchi bo'lganim, sening irodang. Mayli kim bo'lishidan qat'iy nazar avliyolikqa yetib, ma'lum mezgildan keyin cho'qim baloy ofat uchraydi. Ba'zi ofatlar kichik avliyolarni yo'qitib yetalaydi. Uningdan boshqalarning seni qaslashimi yo'q gap emas. Uningdan qechib bo'g'ilib bo'lmaydi. Har qancha yomon jazolash usuli bo'lgan bilanmi, avliyolar ichidagi jinoyatlar bara-bara ko'payyotdi. Xato yo'ldagilarni qo'yib turayli, ashu nom atoqda bolalarningmi odamni seskandiradigan ishlari bor. Ish qilib avliyolikqa yetishdagi birinchi shart cho'qim qattiq bo'lish kerak. Zarba berish kuchi bilan sur'at har qancha tez bo'lgan bilanmi, navoda jonni saqlab qolamisa, hiyla ishlatgan bilanmi beka. Bo'ldi, ertadan boshlab sana o'tiladigan dars rasmiy boshlanadi. Ketib bahar keldi. Oylar yillarni qo'g'lab ko'zini yumib ochqicha 2 yil vaqt o'tib ketdi. Qaytib ketdi-da. Nimada kuchli biroq bu. Voy tova, maslikdan ishtiqil o'xshab qatdi-ku. Uning ustiga ishkini odatga emas ekan. Bu ayol yana otamani pul so'rab izlab beribdi-da. Bu oylik ta'minotimni yana bu ayol ichib tugitadigan bo'ldi-da. Doğruğa chilinish Wangloning avliyolikqa yetishidagi kundalik darsining bir turi edi. Buning unumi haqiqatan ko'rildi. Attiganlik uzunluq yugurash bilan doğruğa chilinish uni texmi sog'lom qildi. Uningdan boshqa u o'zi bilan tang qarordagi Pyongyang cho'qqisidagi shogirdlar bilan birlikda madaniyat bilimlarini o'rganadi. Masalan, algebra, chet el tili, jojo tarixi, qoida usullar qatorliqlar. Xislatli shamshar mazhabidagilar buni safa tarbiyasi deb ataydi. Shundaqla buni asosiy tarbiyaning muhim bir qismi deb biladi. Texchini qish bosqichidalar bu soltak darsda hammamizdan oldiga o'tib ketdi-ku odamni bezor qilib. Hay, u degan haqiqiy varisda. Oqsoqolning ko'z tushgan odam odatdagi odam bo'ladimi? Wang Wu oqsoqol ham chiroyli, ham to'lg'an. Uningga boshqa darslarda ta'lim bermaydigan-da, ha?
Yo'q, navoda men qo'yib bergan bo'lsa, men 9-oqsoqolni ustozlik tanlagan bo'lardim. O chiroyli ham avrishim. Shogirdlarim, men sizlarga Jujuning tarixidan dars beraman. Ko'pchilik yoqtiramsizlar. Ustoz, yaxshi ko'ramiz. Tarixdagi bundoq zerikishlik darsini sizlarning bundoq yoqtirishinglarni faqat o'ylamabdi-ekanman. Men bu xushal. Amsi darsni boshlaylik. Uni darsini tanlay olganligimdan bek baxtliman. İmtihandan o'tamiz, ammo men rozi. Bugun yana odam yo'q-ku. Oldingi soatlik darsda shalloxonlikdagi bir qancha bilan tanishib chiqqan. Keyingi bob bo'lsa oxir zamon davri. Bu dars azroq zerikishlik, ya'ni burungi bobdagi azmatlar bu bobga kelganda tushkunlashib ketadi. Masalan, Panglay buzurgi bor, Miao qatorliqlar. Oxir zamon davri degan so'zning aniq ma'nosi yo'q. Ammo mushu davrda yuz bergan g'alat ishlarning sonini sanab tugatgili bo'lmaydi. 6000 yil burungi Chuju aymog'ida avliyolar ijodlik bo'lganlar tuyuqsiz o'zgarib ketgan. Avliyolikqa yetmoqchi bo'lganlar tavlanib, ma'lum darajaga yetganda arsh va farish bilan ham suhbat bo'la oladi. Ularning tavlangan vaqti qancha uzun bo'lgan bo'lsa, bu xil o'zgarishning shuncha chong ta'siriga uchragan va tez halok bo'lgan. Shunday qilib oxir zamonda to'p-to'g'ri 200 yil hukm surgan bu xil o'zgarish zamin va osmondagi barliq nurlarni qurib ketishini keltirib chiqarib, dunyo to'nuqsiz holga tushib qolgan. Bu mazmunni o'zimni bilmagan asosda beklab berilib so'zlab ketibdiman. Endi suratni tezlatay. Ishqilib darisi yuqori ilohiy avliyolarning mas'uliyati ig'irlashgan sari o'zgarishning ta'siriga shuncha tez va cho'ng uchirishi muqarrar. Avliyolar dunyosini ming yilgacha zilzilagan Chinin bundan mustasno bo'lmay tuyuq yilga kirib qolgan. Shunda qilib nurg'un ajr bilan erishilgan avliyolar nuri tavlanishga yaramaydigan bo'lib qolgan. Shuning bilan nurg'un rahiblar zo'rlab o'zini tavlasa xuddi Chin tuyuq yilga kirib qilishdan ansirab sinab yiqishga jur'at qilamagan. Ondan rahiblarning soni barbara ozlashga ergishib, avliyolar dunyosining eng yuqori darajadagi sehrlarining yarmi yo'qolib ketgan. Keyingi babda barliq mavjudotlarning uyg'onishi degan darsni so'zlaymiz. Xuddi inqilobiy qahramonlarning tizimligini angladik bo'ldim. Nima degan ichinishlik davr bu? Anglashlarga qaraganda burun Wang Wu oqsoqol sehr orqali dars berdi ekan. Uning odamda qoldiradigan ta'siri bahli o'zgacha bo'lganmish. Odam o'zini xuddi shu muhitda turganda his qiladi ekan. Rostmi? Men bilaman. Texi shudan darajasiga shogirdlar qo'rqib ishni sevdi ekan. Bo'ldi, quruq barang to'xtatinglar, tomoq yeymiz. Yana erkin cho'qiga berib tomoq yemdik. Albatta, men yana Pyongyang cho'qisiga berib azar yegimi yo'q. Mayli. Wang Lu tamoq yegandimi, xuddi qimmatli buyumni boshqalar ekskursiya qilgandek, hammalarning uning atrofiga yig'ilib olishidan mustasno bo'lolmaydi. Buning bilan Wang Lu texmi bearomlik his qiladi. Pyongyang cho'qisi yot mazhab oshpazlarning beletining vaqti to'shgandan keyin Wang Luga bu cho'qidagi mazhab ishchi shogirdlari tamoq yeydigan oshpazlarning beletidan birini bijirib berdi. Bu xil saranliqqa hech kim chidamaydi. Nimaga qo'rqinchliq? Bu degan odam qalbidan chiqqanlik. Bu oshpazlarga taklif qilingan bosh oshpaz bu cho'qining yulduz cho'qisi deb atilganligini bilgandan keyin ular uchun alohida qilib beliq beshi manzarasini loyihalab chiqqan edi. Ammo buni ko'rgan 10 oqsoqol va boshqalarning qo'rqindan chiroyi ko'kirib ketdi. Fenba, ona batırlıqqa apran. Ağzınızga tetig'iniga ham tomoqlarni mazza qilib yeganingizga rahmat. Sizga qarab o'zimga nisbatan texmi ishonch paydo bo'ldi. Bundan keyin texmi yig'iliqqa jan e'lon qilib baqsam bo'ladek. Xijilman. Xeyli oshqan edi. Aqini bahuzur ag'aysiz. O'rg'an nemikan bu? Ha? Desam oshpazimning tamoqini seg'indingizga deyman. Qizlartib pishirilgan go'sht? Ha, yo'q, ayol xo'jayin. Mashqingiz qanday bo'lib ketdi? O'ngishib ketyapamdi. Sizning ahvolingiz qandayroq? Yana tijoratlaringiz-chi? Saroyga bir qancha ishlamchini taklif qildim. Ularmi xeyli yomon emas, qo'riydigan bo'ldi. Hey, mulozzam, meni tomog'im chiqmaydi-ku. Mana, may keldi. Odam taklif qilganda kaloq gapsizda? O'g'il shu. Ayni chaqda turib setib xeyli pul topgan bo'lmasa. Heliqqa do'stingizning ishi qanday bo'lib ketdi? Biz faqat odatdagi do'st. Bu 2 yildan buyon biz izchil xat yozib turyapmiz. Shu haqiqatida 1 yil tavlanish jarayonidagi dastlabki bilimlarni to'liq egallab bo'ldim debdi. Tunogin yana uningdan xat keldi ekan.
7 darajani bosib o'tdim. Qaraganda man sehr mazhabining nomi bekor tarilmabdi ekan. Qobiliyatimni haqdodiga yetkazib, joriy qildira oldim desammi bo'ladi. Shug'unisi yenimda bu xo'shalligimdan tang bahramon bo'lgan odam yo'q. To'limi afsus. Ish qilib hamsi odamning havasini keltiradigan ishlar, odamni bizar qilib. Bundaq demang, ular bilib qolsa ko'ngliga keladi. Aha, ularga silishtirganda bizning shogirdlar haqiqatan yiroq ekan. Natijasi a'lo bo'lgan Jo'chilmo dastlabki bilimni texi amdili egiladi. Ammo sizga o'xshash 2 yilda faqat uzunga yugurishdan boshqani o'rganmagan qisqa yiltizdan yaxshi. Hey, men degan o'g'inish birejimi? Buningdan keyin gap qilganda adab bilan muomala qiling. Shundoq bo'lgan taqdirdami, og'zingizga tayinib shahar asangiz bo'lmaydi-da. Tartib bo'yicha bo'lganda 3 yilda dastlabki bilimni, yana 3 yilda asosiy mashqni, 9 yilda shudanni, 10 yildan keyin jinnat bo'la olayman. O chaqda Jo'chin deganlar mening oldimda hech nimaga arzimaydi. Ammo xislatli shamshar mazhabi nima uchun badan mashqi darsini o'tadigandu? Bu badan mashqiga sal qaramangmi? Mashqda pishgan azimat hatto to'van darajadagi raiblarni xuddi chumilini dassigandek dasvitalaydi. Ammo ustozning menga o'rgatganlari kunda uzun yugurish bilan to'g'ri chinlashli iborat, boshqasi emas. Undaqda qag'inni men sizga o'rgatay. Ish qilib siz hozir badan mashqidan tex chiqib bo'lamidingiz. Shunga parishga bir qancha kun o'rganib olsangiz asqatadi. Buning mening tovulinib chiqishimga ta'sir bo'lmasa? Xotirjam bo'ling. Men o'rgatgan gumbularning faqat aks ta'siri yo'q. Rost. Shogirdlarning ta'zimini qabul qilg'aylar. Menga nimashqa kelyapsiz? Soltak, suratingiz xeyli bo'ladi ekan. Nimani degan bilan 2 yil yurgan tursam, meni bosh ko'mang. Bo'ladi, men tezroq yugurib baqayqan yetishalamsizkin. Bu ya bo'ladi ekan-ku. Bu yerda 1 yilning 4 faslida yupurmoqlar qiziribla turadi. Ya'ni zehnimizni yig'ishga tasmas keladi. Bo'lamdi ekan, undaqda sizga ejderhaning parishga tushish gumpasini o'rgatay. Bu gumpa ancha murakkab emas, faqat 16 xil shakli bor. Oldi bilan nafasni kontrol qilib, ichimizdagi yerni erkin yurish turimiz. Uni chiqarganda xuddi bir ejderhaga o'xshash shaklda chiqaramiz. Qanday oddiy-mikan? Ustozga ma'lum bo'lg'ay. Men hayajondan o'zimni yo'qotib qo'yapman. Meni ahmoq qilyapsiz. Men hatto yilni yig'ishni bilmasam, bu mahoratni qandoqmi o'rgana olayman? Men o'xshash yangi yochiga texim mos keladigan yo'qmi? Aqli yo'q. Endi tamqimni yeyman deb ham xiyol qilmang. Ustoz, bu gapingiz bak chekdan eshib ketdi-jimi? Odatga odamlar menga o'rgatib qo'ying deysizmi, aldirib o'rgatmayman. Keyingi qitimda men sizga Jo'shanteg'dagi mehriyatni ag'ash kerak. Sizdan o'tinib qolay. Menga o'rgatib qo'ysangiz bo'lamdi. Ma'qul, samimiyligingizni yuzini qilay. Oldi bilan mendan qanday turishni o'rganasiz? Ustoz, hozirgi gumpalarning turish holati mushundaqmi? Soltak, badaningiz xeyli avrishimkan. Bo'ldi, quruq gapni qo'ying. Endi nafasni kontrol qilamiz. Nafas elishingiz men bilan birdek bo'lsin. Harakatingiz birdek bo'lsa, texmi yaxshi. Mushundaq bo'lganda yanning mavjudligini bora-bora his qila olasiz. Nafas elishingiz to'g'ri bo'lsa, yanning badaningizdagi harakatini his qila olasiz. Men badanimda alayda bir xil iqimotdek his qilyapman. Badanimdagi muskullar xuddi titrayotgandek. Xuddi har bir muskulga kuch badandan ayrilib, bir yerga yig'ilgandeklar. Qaltis. Bir mushtli o'ynib ketibdiman. Olimdan ketdim-ku mana. Ayol xo'jayining menga aytib berishicha, har kuni atiganda bir qatam mashq qilsamlar, bir oyga bormasdilla Jo'chin degan yer bilan yakson qiladi ekanman. Ustoz yana qaytib kelmabdi-da. Yana haroq ishga ketganmidi yo? Bu xotinga agishib yoshligimni zoya qilyapman. Ajab og'rib ketdi. Nimadoq ig'ir. Aks ta'sir bo'lyapti nima, ha? Bu nima? Balag'at ketish mezgilinga kelgan o'xshamamsan. Uyg'onib turib yana qasdan yetib olyapsiz? Tez turing, ha? Mana bu Sayib Jamolga qarshi turish kompisi. O'zingiz mas bo'lib kelib, karavotga xato chiqib olgan tursangiz. Hay, Shavlu, qayerga borsan? Kompa mashq qilay. Qaysi gumpini? Bugun dars yo'qda qolgan-ku. Parish mahoratlari. Parish mahoratlari? Nereden öğrendin?
Men tog' bag'rida bir mohirga yo'liqib qoldim. Ona menga o'rgatganlari sizning menga 2 yil o'rgatganlaringizdan ko'p yaxshi ekan. U menga shunda qaltis mahoratdan birini o'rgatdi. Mendek ustozingni ko'zga ilmiding. Ya'ni mendek sohib jamolni yaratmading. O'zingga o'zing qilding. Qandaq mahir ekan u. Sholu, sen bu yerda yemaydigan narsani yeb soldingmi nima, ha? Oh, o'lgur. Sizlarning piyama cho'qsa osh buzildiki narsalarni yigil bo'lamdi. Bu yerda sizga agichi vaqtimni isrof qilguncha, beri parishtiki mahorat ustilardan ko'p o'rganganim yaxshi. Hechli bo'lmay to'svatam sizda, he? Sirtkilarning seni aldishidan qo'rqmamsan? Ular aldamchi bo'lgan taqdirdami sizga qaraganda qo'ldan ish keladi. Mening mahoratimga ishonmayapsan, shundaqmi? Nochi bo'lsang, shu odamni mening oldimga bir boshlab kel. Navoda men uftirib qo'ysam, sana bir umr ot eshak o'rnida ishlay, ha? Mana bular ishning tafsiloti. Andinchi, ma'qul bo'ldingiz? Kelsangiz bo'ladi. Hey, unda qilsangiz-chi? Yana cho'qim sizni yangilayman deydi. Nimalar degan bilan u degan jindan darajasidagi avliyo. Ashuningga tayinib meni nima qilaydi, qila oladi? Sizningcha u ko'zi yetmaydigan ishni qilami? Buni albatta bilaman. Ammo ayol xo'jayin, sizmi odatdagi odam emas-ku. Amaliyotda meningmi ustoz bilan talashqim yo'q edi. Ammo ustoz menga senga gumpuga etmoqchi bo'lgan u odamning qalisining cho'qim suyib ekan dedi. Haras, yana dahi bu ayol cho'qim zo'ravon, ham figurining tayini yo'q deydi. Bundaq ayol kishini erlar yaratmaydi. Hatto hamshiralarning ham tayini yo'q. 30 yoshdan oshgandan keyin faqat tayini yo'q, seriq tushlar bilan birga umrni o'tkazishga majbur bo'ladi deb aytadi. Meni hozirla taqqa boshlab chiqing. Bugunla uningga o'zimni ko'rsatib qo'ymasam, saroyni taqab tarki dunyo olib ketdiman. Ha?